Samarqand viloyati Narpay tumani Imom Buxoriy ko'chasida mana Spark rusumli avtomashinasi Jezova qishloq orqali to'xtatib tekshirilganda davlat raqam belgisini yuqorisiga saqlab kelganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Haydovchilik guvohnomalari, ogohlantiruvlari, transportsiz qaydish guvohnomalari ham yo'qligi aniqlandi. Davlat raqam belgisini nima uchun bagaj qismiga qo'ygansiz? Bagaj qismiga qo'yganman. Shu mashinani yurdirgan vaqtim ichib qo'yganim, yoddan chiqib ketdi. Qo'yaman deb. Bu holat bo'yicha sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdim. Nexia 3 rusumli avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganda gumon qilinib, alkostop apparati o'lchanganda 1018 mg spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlandi. Hurmatli haydovchi, nima sababdan spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasi boshqardingiz? Kecha kechqurun shu o'rtoqlarim bilan to'g'langan borlik sababni hozirroq o'tirganmi, shunaqa bo'lib, boshqa bu holat takrorlanmaydi. Tuman Oqto shaharchasi Buxoriy ko'chasida xizmat olib borayotganimizda Lacetti transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda transport vositasining old ikki yon oynalarini ruxsatsiz qoraytirib yurganligi aniqlandi. Shu bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, haydovchiga to'liq tushuntirilib, transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga olib qo'yildi. Hurmatli haydovchi, nima sababdan transport vositangizning old yon oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirib boshqarib yuribsiz? Pulu ütken iyiydi, kurulmaya kaptı. Şu ütkenliği için bizler kore ettirmek iyiydi. Haydovchi, Narpay tumani, Mirbozor, Xatirshi yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatilib, haydovchidan hujjatlarni tekshirish davomida haydovchi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ruxsatsiz noqonuniy tarzda metan gaz balloni o'rnatib olganligi aniqlandi.